alloh taolo anbiyo surasi yettinchi oyatida bilmasangiz ahli ilmdan so'rang deb buyurdi lekin bizning kamchiligimiz rabboniy olimlarni tanimaymiz ahli sunna rabboniy olimlari kimlar ularni qaysi sifatlar bilan tanib olish mumkin bismillah vassalotu vassalam ala rasulullah bd ya'ni bu savolingizga biz to'liq javobni ilohiy sunnat darsimizda alloh taoloni hidoyatdagi sunnatlari haqida aytganmiz o'shanda hidoyat topishni nimasi hidoyatdagi ustoz tanlash degan masala ustozdagi bo'ladigan sifatlar haqida aytganmiz o'shanda eng katta nima ustozda bo'lish robboniy olamda bo'lishi kerak bo'lgan xislatlar uh, iymon va taqvo va ilm va nasihat muruvat mana shu bilan tanilgan odam bo'lishi kerak ya'ni ba'zi odamlar bor masalan juda judayam ilmli bo'lgan bilan lekin taqvosi yo'q bo'ladi ya'ni dinini sotadigan ish qiladi misol uchun yoki ki, fatvolarida kimnidir rioya qilib fatvo beradi dinni o'rgatgan paytda o'sha bu odam bilasizki taqvo bilan gapirmayapti bu kimnidir nimasi bilan zo'rligi bilan kimnidir rozi qilish uchun gapiryapti bu odam soqit bo'ladi uni dini olinmaydi undan yoki yana ikkinchi toifa odam bor juda yam xolis juda yam xolis lekin ilmi yo'q unday bo'lsa u xolisligini o'zi kifoya qilmaydi xolis va haqiqiy sodiq va xolis haqiqiy taqvodor bo'lishi bilan birga ilmli ham bo'lishi kerak ya'ni ilm bilan salohiyat bilan tanilgan bo'lsa ya'ni bu din ishi o'zi yashirincha qilayotgan ish emas masalan odamlar ichida rabboniy olim bo'lib odamlarga fatvo berib ta'lim berib amalda hammaga o'rnak bo'lib odamlarga yaxshilik tarqatadigan odamlar o'zi taniqli bo'ladi ular e, siz qalbingizga quloq soling buni nimasida e, biz juda ko'p marta misol qilamiz kasal odam doktorni qanday tanlaydi o'zi doktor bo'lmasa ham masalan siz doktorchilikda o'qimagan bo'lsangiz ham meditsinadan xabaringiz bo'lmasa ham lekin doktor tanlay olasizku doktorni bilasiz yaxshi yomon qanday tanlaysiz o'sha qalbingizdan so'raysiz masalan uni kelajak an organa, o'tmishini o'rganasiz masalan bitta doktor bor juda yam haligi usta o'qigan hamma tomoni zo'r lekin bitta nimasi bor shu ba'zan ba'zan narkoz bergan paytda buyrakni sotib yuborayotgan halati bor u ham doim emas yuzda bir yuzda ikki masalan buyrak sotib yuorgan bir ikki marta eshitganmiz palonchi pistonchilarni buyragini sotib yuborgan ekan o'sha lekin doim qilmay ekan uni ham desa o'shanga operatsiya qildirasizmi masalan yo'q y uni ilmi boshini yesin deysiz uni bunaqa omonatsiz bo'layotgan bo'lsa men o'zimni badanimni unga men topshira olmayman unga deysiz masalan to'g'rimi qarindoshingiz bo'lsa ham rozi bo'lmaysiz har qancha o'rtada bir do'stingiz bo'lsa ham rozi bo'lmaysiz har qancha olim bo'lsa ham rozi bo'lmaysiz nima uchun unda ishonch yo'q unga endi bittasi bor juda yam ishonchli siz uchun o'lib qoladigan odam lekin mol doktir boyagiday bir ko'raylik yorib ko'raylik bo'lmasa tikib qo'yaveramizda nima bizdan nima ketdi deydigan odam u odamga ham bormaydi chunki u odam sizdan pul ham olmaydi kerak bo'lsa u hamma narsani xolis bajaradi lekin buyog'i bunaqa o'sha odamga hech siz operatsiya e, qildirasizmi shunday bo'lsa yo'q tanlaysizmi xolis tanlaysizmi bu, bu, bu badaningiz uchun shunchalik turib beryapsiz endi qalbingiz uchun diningiz uchun juda yam turib berishingiz kerak bo'ladi mana shuning uchun robboniy olim kishini o'zi olimlarni o'zi gaplarida nur bo'ladi e, haqni nuri bo'ladi kim gapirishidan qat'iy nazar haqni nuri bo'ladi u nurni qalbida nuri bor odam ko'radi ulamolarda ko'pchiligida aytiladi bu gap inna alal haqqi la haqqila deb haqni nuri bo'ladi mana bu narsani inson o'sha qalbidagi nuri bilan o'sha olim robboniy olimlarni gapini nurini topa oladi alloh subhana va taolo mo'minni qalbini o'sha nur surasida juda yam ajoyib tushuntirgan olim kishidan kelayotgan nurni qalbidagi nur shuni biladi odam e, keyin nur ustiga nur bo'lib turib butun jahon e, yorashadi o'sha o'shanday ya'ni bu narsadaki rabboniy olim kim deganda ilmi bilan salohiyati bilan taqvosi bilan xolisligi bilan sidiqi bilan odamlar ichida nom chiqargan odam bo'ladi ana shunday olimlardan alloh taolo yer kurrasini xoli qilmaydi hozir ham bor alhamdulillah rabboniy olimlar haq istagan odamga namuna bo'ladigan haq egalari bor allohu alam